Yaxşımısınızlar? Kubaning güzel Cayo Santa Maria orolida Baxtiyor Shohnazarman. Jannatdan xabarlar bermaymiz endi. Xalqqa xizmat qilish zamoni keldi. 2017-yilda Shavkat Mirziyoyev prezident bo'lib saylandi. Undan keyin u jamiyatda tubdan islohotlar amalga oshirishga va'da berdi. Men Shavkat Mirziyoyevni istarasi issiqligiga, oilasini, bolachaqasini, nabiralarini xalqqa tanitganiga tan berdim va haqiqatda bu iliq bir taassurot qoldirgani uchun shu islohotlarni amalga oshirsa kerak degan bir fikr tug'ildi menda. Lekin shundoq bo'lsa ham men ancha-muncha joyda yashagan, sovet davrini ko'rgan, kapitalizmda yashagan, Turkiyada yashagan, hozir bo'lsa 15 yildan beri Kanada'da yashayapman. Chet ellarni ko'rgan bir tajribali huquqshunos, ijtimoiy fanlar magistri olarak fikrimni bildirmoqchi bo'ldim. Mana shu prezidentga yetkazish uchun men she'riy bir murojaat yozdim. Bizni ishontiring islohotingizga deb atalgandi. Mana shu 2017-yilda men buni YouTube'ga ham qo'yganman. Ana shundan keyin BBC dan menga qo'ng'iroq qilishib, bu intervyu olishgan, bu she'riy murojaatim haqida prezidentga ilk bor she'riy murojaat qilyapsiz ekan deb. Hozirgacha ancha 10 minglab kishilar ko'rishdi bu videoni. Hozir endi men bu she'rimda jamiyatda qaysi muammolarni birinchi navbatda hal qilish kerakligiga to'xtalganman va qandaydir bir yo'l yo'riq ko'rsatishga harakat qilganman. Endi hayotiy tajribaga ega bo'lgan bir oydin kishi sifatida. Hozir endi oradan salkam 6 yil o'tdi. Sarhisob qiladigan vaqt keldi. Endi qaraydigan bo'lsak, hozir nima bo'lyapti? O'zbekiston 3-chi renessans, yangi renessans davrini boshidan kechiryapti ekan. Bu degani hamma yo'q gullab yashnash yo'liga kirgan degani. Bundan tashqari yangi konstitutsiya yaratilyapti ekan. Bu ham ana shu gullab yashnagan hayotni huquqiy jihatdan asoslab ta'minlab qo'yish xizmat qilish kerak, to'g'rimi? Lekin biz nimani ko'ryapmiz? Qishda odamlar sovuqdan to'nib, gazsiz, chiroqsiz o'tirishganini ko'ryapmiz. 3-chi renessans shumi? Bu axir taraqqiyotdan orqaga qaytishni ko'rsatadi-ku. Ancha orqaga qaytishni. 20-chi asrni boshlariga qaytishni ko'rsatadi-ku. Endi men aytmoqchi bo'lganim 10-15%igina amalga oshdi. Men taklif qilgan muammolarni hal qilish masalasi borasida ancha qismi bo'lsa haligacha o'lda-jo'lda bo'lib yotibdi. Yana undan ham ko'proq qismiga hali qo'l tegishga ham ulgurilgani yo'q. Shulardan eng asosiylaridan biri men mana shu kishilarni shaxsiy erkinliklari, harakatlanish erkinligi va so'z erkinligiga to'xtalmoqchiman. Endi Islom Karimov davrida o'zingizlar bilasizlar, bu huquqlar istisnolar bilan konstitutsiyaga kiritilgan, to'liq ta'minlanmagan edi. O'zi qog'ozda bor-u, amalda yo'q. Aslida O'zbekiston Umumjahon inson huquqlari deklaratsiyasiga qo'l qo'ygan. Bu deklaratsiyada nima deyilgan? Har bir inson o'zi yashab, tug'ilib o'sgan mamlakatiga erkin kelib ketish huquqiga ega deb ko'rsatilgan. Bizda bo'lsa, bu narsani Islom Karimov davrida cheklab qo'ydi. Hatto konstitutsiyaga bu harakatlanish huquqiga ega degan joyiga yana istisno ham kiritib qo'ydi. Qonunda ko'zda tutilgan holatlar bundan mustasnodir deb. Bu qanaqasi? Huquqni bersa-yu, keyin yana uni cheklab qo'ysa. Bu umuman demokratiyaga to'g'ri kelmaydigan bu holat hisoblanadi. Konstitutsiyada bunday narsa bo'lishi mumkin emas. Amerikada masalan so'z erkinligi deyilganmi? 100% berilgan. Harakatlanish erkinligi deyilganmi? 100% deyilgan. Amerikaga vizani olgan odam kelib, 51 shtatini xohlagan joyiga borib yashaydi. Ana shu viza muddatigacha xohlagan joyiga ko'chib yurib, o'ynab yurib ko'rishi mumkin. Xohlasa 50 shtatni aylanib chiqishi mumkin. Ana shu 6 oygacha qolish huquqiga ega viza bilan borgan kishilar hech kim propiska qil demaydi. Hech kim uyiga militsiya jo'natib, propiskadan o'tdingizmi deb so'ramaydi. Qaysi otelda qolyapsiz, qaysi mehmonxonadasiz deb so'ramaydi.
Lekin bizde bu narsa haligacha amalga oshyapti. SSSR davridan, KGB davridan qolgan amaliyot chet eldan O'zbekistonga borgan turistlarga, endi biz ham turist bo'lib qolganmiz hozir, chunki Islom Karimov meni vatandoshligimni bekor qilgan 2015-yilda. Chet ellilarni majbur qilib propiska qildirish, ro'yxatdan o'tkazish bular hammasi ahmoqgarchilikdan boshqa narsa emas. Bu ana shu O'zbekistonga kelgan turistlarni ham umuman O'zbekistondagi fikrini o'zgartirib qo'yadi. Kamida 50-60%ga salbiy tomonga o'zgartirib tashlaydigan narsa. Bitta shu holatni o'zi. Endi biz hozir bitta holat bo'yicha gapiryapmiz. Masalan, men aytadigan bo'lsam, men 2005-yil Andijon voqealaridan keyin mamlakatni tashlab chiqib ketishga majbur bo'lganman, chunki menga ta'zib o'tkazilgan shu Andijon voqealarini xolis yoritgan jurnalistni qamab qo'yishganda uni himoya qilish maqsadida olib borgan ishlarim sababli majbur chiqib ketdim, Turkiyaga bordim. Men O'zbekiston fuqaroligidan chiqib ketishni istamaganman, chunki men O'zbekiston fuqaroligi haqidagi qonunni bilardim. Unga ko'ra agar O'zbekiston vatandoshi deymiz, fuqaro demayman, fuqaro so'zi menga yoqmaydi. O'zbekiston yurtdoshi chet elga chiqib ketadigan bo'lsa, 5 yilgacha u ana shu chet eldagi O'zbekiston diplomatik vakolatxonasidan ro'yxatdan o'tish kerak. Agar 5 yilgacha ro'yxatdan o'tmasa, demak uni fuqaroligini bekor qilishga asos bo'ladi. Bu, ko'ryapsizmi, qanday noinsoniy tartib bor O'zbekistonda. Men shuni bilganim uchun ana shu Turkiyaga ko'chib borgan zahotim Istanbuldagi konsulxonaga bilan bog'lanib, ularga o'zimni oilam bilan ro'yxatdan o'tkazishim kerakligini aytganimda, ular mendan nima deb so'rashgan, bilasizmi? Propiskangizni chiqarib keldingizmi O'zbekistondan deyishgan. Yo'q desam, unda oldin O'zbekistonga borib, propiskangizni chiqarib keling, undan keyin biz sizni ro'yxatga qo'yamiz. Propiskangizni chiqmasangiz, biz bu yerga sizni ro'yxatga qo'yolmaymiz degan. Ko'ryapsizmi? Bitta noqonuniy ya'ni huquqimni cheklash oqibatida qanday boshqa bir yirik bir huquqiy muammo kelib chiqyapti. Hamma uni ham qo'ya turing. Men keyin 2008-yilda Kanadaga ko'chib ketdim. Kanadaga oilam bilan ko'chib kelgandan keyin yana hali 5 yil to'lmagan edi men O'zbekistondan chiqib ketganimga. Darroda New Yorkdagi O'zbekiston konsulxonasidan bog'lanib, shunaqa men o'zimni propiska qo'ydirmoqchiman, oila a'zolarimni ham propiska qo'ydirmoqchiman desam, ular ham ayni savol so'rashdi. O'zbekistondan propiskadan chiqib kelganmisiz? Yo'q, men O'zbekistondan chiqib ketganimda bunaqa uzoq qolib ketishim aqlimga kelmagandi, xayolimga kelmagandi. Hozir endi chiqmasdan kelganman desam, unda O'zbekistonga borib, propiskadan chiqib keling. Hay inson, men yangi bir davlatga kelib o'rnashgan bo'lsam, bola chaqam bo'lsa, hali ishim yo'q, kuchim yo'q, hali uchoqqa bilet olib O'zbekistonga qanday borib kelaman? Borib kelganda ham bitta o'zim emas, butun bola chaqamni olib borib, propiskadan hammasini chiqarib kelishim kerak ekan. Bu qanaqa mantiqsizlik? Iloji yo'q, buni yana propiskaga qo'yishmadi. Yana men huquqlarim cheklandi. Inson huquqlari umumjahon deklaratsiyasi ko'rsatgan huquqlarim cheklandi. Hammayli, keyin men 2017-yilda Shavkat Mirziyoyev taxtga kelgandan keyin, prezident bo'lgandan keyin deymiz, men ishonib endi O'zbekistonga borsak bo'lar ekan deb O'zbekistonga bordim keyin 2018-17-yilda. Lekin uning uchun endi men O'zbekiston fuqaroligidan chiqarilgan ekanman. Uni ana shu paytda bilib qoldim. 2015-yilda Karimov o'lishidan oldin meni fuqaroligidan, ya'ni yurtdoshlikdan chiqarib yuborgan ekan. Endi viza olishimga to'g'ri keldi. Vizaga murojaat qildim. Vizani ham bir oy surib, oldin unaq deb, bunaqa deb, narigi idora hali ruxsat bermagan ekan deb bir marta borsam, shunaqa qilib yana qaytarib yuborishib, oxirida berishdi. Men ota-onamni qabrlari bor, men ziyorat qilmoqchiman. Insonparvarlik nuqtai nazaridan menga viza beringlar desam, oxiri shundan keyin viza berishdi. O'shunda ham 20 kunga berishgan xolos. Xo'sh, borib keldim. Ana shu paytda men Toshkentda o'zimni haligacha o'zimni nomida uyim bor. Uyimni hujjati o'zimda, propiska mana shu joyda. Men o'zimni nimaga qo'yganim yo'q edi. Ro'yxatdan o'tkazmagandim, chunki ana shu joyda doimiy ro'yxatim bor. Lekin ketishimga 2 kun qolganida menga
Ancha bu yoqdan cheklovlar bo'lgandan keyin men tushunib qoldimki, demak, propiska masalasida ham chiqib ketganda muammo bo'lishi mumkin. Shuning uchun darrovda Shayxontohur tuman ichki ishlar bo'limiga bordim, surishtirish uchun nima qilishim kerak, men propiskam bor, o'zi o'tadim desam, yo'q, siz chet el vatandosh ekansiz, siz kelganingizda vaqtinchalik propiska qo'yishingiz kerak edi, shu narsani qilmayapsiz. Demak, sizga endi ma'muriy chora ko'riladi. Bugun juma, dushanba kuni ishingiz ma'muriy sudda ko'riladi dedi. Ye dedim. Men mana uy kitobini ko'rsatyapman. Propiskadan men qadigacha o'zimni uyim bor bu yerda, ana shu joyda yashayapman. Qana qilib doimiy propiskani ustiga vaqtinchalik propiska qo'yish mumkin? Bu huquqiy jihatdan ham noto'g'ri-ku deb ular bilan ancha tortishgandan keyin meni ana shu joyda 5 soat olib o'tirgandan keyin oxirida ha, to'g'ri aytgan ekansiz deb menga bitta xatni berishdi. Chegaradan o'tayotganda bu xatni ko'rsatmasangiz sizga jarima solishadi deb. Ana shunday bir sarguzasht bilan borib kelganman O'zbekistonga. Undan keyin viza bekor bo'ldi. Viza bekor qilingandan keyin mana o'tgan yil 2022 yil sentyabr oyida borib keldim. Bunda ham endi muammo chiqmasin deb mayli deb pulini to'lab propiska qo'ydirdim. Ko'ryapsizmi? Men o'zimni ona yurtimga, tug'ilib o'sgan yurtimga borish uchun borganimda ham endi chet el fuqarosi sifatida endi meni propiska qo'ydirishyapti majbur qilib. Mayliku, menga ruxsat berishdi. Lekin menga o'xshagan yana qancha muncha yurtdoshlarimiz bor, turli sabablar bilan ular ham chiqib ketishgan, ularning ham fuqaroligini bekor qilingan. Men ana shu sheriy murojaatimda mana shu masalalarga ham e'tibor berilishini so'ragandim. Bu narsalar chunki muhim narsa bular. Chet ellarda yashab yurgan kishilarimiz endi hayotiy tajribaga ega ular. Har xil jamiyatlarda yashagan, baland pastlarni biladi. O'zbekistonga borib ishlaydigan bo'lsa, albatta ulardan foyda keladi xolos. Mana prezidentni chaqirganlariga amal qilib ancha-muncha odam bordi, lekin ularni ko'pchiligi qaytib ketishdi yana. Chet ellarga qaytib ketishdi. Chunki hozirgi sharoit shu darajada chirmovuq bo'lib, tanish bilishchilik bo'lib ketganki, bunday bir sharoitda sen ham ana shularga o'xshamasang, seni siqib chiqarishadi. Iloji yo'q. Bu narsani Karimov davrida boshlangan narsa edi. Mana hozirgacha shunchalik olib kelib, gazak otib, endi hadigi dardi bedavoga yo'liqdi hozir. Jamiyat tuzatilmas kasallikka duchor bo'ldi hozir. Buni men qo'rqmasdan aytishim mumkin. Bu asta-sekin nimaga olib boradi? Ana shu kasal kishini o'limiga olib boradi. Tushunyapsizlarmi? Lekin nima uchundir hech kim parvo qilayotgani yo'q bu narsaga. Mana shu chet eldan kelgan odamlar bo'pti, ular Karimovni siyosatni qo'llab-quvvatlamagan uchun quvg'inga qilib solingan. Buni ham konstitutsiyadagi huquqlarga, so'z erkinligi huquqiga qarshi bular, tamoman zid keladi. Konstitutsiyada yozilganu, lekin amalda yo'q. Shu narsalarni men o'ylagandim, Shavkat Mirziyoyev hammasini reabilitatsiya qilsa kerak, bularni pasportlarini qaytarib bersa kerak, O'zbekistonga emin erkin kelib ketishiga izn bersa kerak, kerak bo'lsa ana shu joyda sarmoya keltirib, yotirim keltirib, sal ancha-muncha odamni ish bilan ta'minlashiga bu olib keladi degan fikrim bor edi. Lekin afsuski, bularni birortasi ham amalga oshgani yo'q. Bir qancha mana shu 90-chi yillarning boshlarida O'zbekistonda mustaqillikni erkinlikni qo'lga kiritilishiga xizmat qilgan deputatlarimiz bor edi, ko'zga ko'ringan taniqli kishilarimiz bor edi. Hatto ularni mamlakatga kiritilmayapti. Ularga viza berilmayapti. Hatto Toshkent aeroportidan qaytarib yuborilyapti. Axir bu umuman inson huquqlari umumjahon deklaratsiyasiga zid narsa bu. Tushunyapsizmi? Agar tagini surishtirib, bu kishilar Birlashgan Millatlar Tashkilotiga shikoyat bilan chiqsa, meni shu Umumjahon deklaratsiyasida, inson huquqlari deklaratsiyasida ko'rsatilgan shu huquqlarim O'zbekiston hukumat tomonidan buzildi desa, bu nima bo'ladi, bilasizmi? Hozir shundoq ham o'zi xalqaro arenada obro'si yana tusha boshlagan O'zbekiston yuziga yana bitta katta shapaloq tarsaki bo'lib tushadi.
Men shunday bo'lishini bilganim uchun mana shunday harakatga qilmayapman. Chunki allaqachon men yuridik sohada men o'zim yetarli bilimga ega kishiman. Ana shu narsani xalqaro tashkilotga, Birlashgan Millatlar tashkilotiga shikoyat keltirishim mumkin-ku. Lekin O'zbekistonni xalqaro imijiga yomon ta'sir qilmasin deb qilayotganim yo'q. Men bu narsani Shavkat Mirziyoyevdan kutyapman. Hali ham kech emas. Huquqlarimizni iltimos ta'minlang. O'zbekiston xalqiga, shaxsan menga 3-chi renessans kerak emas. Hali dunyodagi hech bir davlat 3-chi renessansda yashayotgani yo'q. Agar 3-chi renessans O'zbekistondagi qishdagi ahvol bo'ladigan bo'lsa, hammasi unaqa renessansga tupurib qo'yib tashlashadi. To'g'risini aytib qo'yaman. Yana ham sizdan kutaman, janob prezident O'rtoq Sharifjon Mirziyoyev. Mana shu bizning huquqlarimizni ta'minlab qo'ying. Qog'ozda emas, amalda bo'lsin. Hech qanaqa mustasnosiz, istisnosiz ta'minlang. Boshqa har xil yig'inlar, namoyishlar o'tkazishni ham qog'ozda emas, amalda ta'minlang. Chunki qaysi ahmoq hokim odamlar kelib, biz sizga qarshi namoyish o'tkazamiz, ruxsat bering desa, ruxsat beradi. Chunki hokimiyatdan ruxsat olishga kerak. Bunday bir namoyish o'tkazmoqchi bo'lgan kishilar, miting o'tkazmoqchi bo'lgan kishilar. Bunday chalkashliklar, o'zi boru amalda yo'q narsalarga chek qo'yilmasa, bu jamiyat cho'kib rasvosi chiqadi. Iltimos, meni gapimga bir marta quloq soling hech bo'lmasa. Chunki men hayotda tajriba ko'rdim, turli jamiyatlarda yashadim. Bu narsa O'zbekistonni halokat yoqasiga olib ketyapti. Buni ko'r odam ham sezyapti. Ko'zi ochiq ko'rlar jamiyatda esa sezmayapti. Iltimos, qo'lingizda hozir shu narsa bor ekan, vakolatingizni nollashtirish haqida o'ylamasdan, shu ozgina vaqtingiz qoldi, mana shu huquqlarni ta'minlab berib keting. Iltimos sizdan. Boshqa gapim yo'q. Salomat bo'linglar.